Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Sizlar bilan birgalikda 26 sentyabr kuni Dilnoza singlimizni olib chiqqan edik. Siz bilan biz sababini qiluvchimiz. Alloh rahmatiga olsin. Bugun omonatlarini topshirdilar. Alloh taolo so'roqlarini yengil qilsin. Ilohim ortidan qolgan opa-singil, onasiga, farzandlariga sabr-u jamil bersin. Orada shu o'zi begonadan emas, yaqinlaridan fitna chiqadi-da, shu o'zini yon atrofidan. Buni eri bor edi, qaramagan, yo'q. Eri 2 marta kelib ketgandir, lekin rasxotini ko'tarmagan. Buni bir opasi bor, Marg'ub opa degan. Men taniyman. O'sha kasal bo'lgandan beri topgan pulini shu opasi harakat qildi. Shu opalari kurashdi. Men ma'lumot bilmasam qilmayman. Bu bir. Ikkinchisi, birinchi hayotidan turmushi o'xshamagan, ikkinchi hayotidan o'xshagan. Endi men bir yerga borsam, ehson olib chiqsam, turmushingiz nechtaga tekkansiz deb so'ramayman. Men qora ko'zlar bolalar uchun boraman. Esinglarda bo'lsa, Sirdaryoda 7 oydan beri yotgan Nargizaga borganimizdan keyin, pul yiqqanimizdan keyin 2 kunda omonatini topshirgan. Nima uchun? Xudoyim bizni borib, bolalarini rizqini qilib bergandan keyin jonini oldi. To'g'rimi? Bunda ham bolalarini rizqini qilib berdik. Kelinglar. Qilgan ehsoninglarga rozi bo'linglar. Ehson qila olmayapsizmi? Haqqiga duo qilinglar. Alloh rahmatiga olsin. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz.